Ilohi amin. Ey Xudojonim, bugun Real yutsin. Mbappe, Xudo omad bersin, yo'lini ochsin. Vinicius'a insof bersin Xudo. Iloyim, shu yil Chempionlar Ligasini yutsa, bu dunyoda armonim qolmaydi, ey Xudojonim. A bir Real omad tilagancha bir o'zingga sog'lik tilasan. Jilli etmak. Ha, yaxshi ko'raman. Viniciusning ishlariga rivoj degancha dadam ishlariga omad de. O'zim o'qishga kiray deb niyat qil. A, Jilli emasmisan? Tur ket. Tur, sani borligingni ham bilmaydi ular. Dadam, hozir kelaman. Qayerga ketyapsan sachoq olib? Ha, Tyan-Shan tog'ida bitta daraxt bor ekan. Niyat qilib sachoq bog'lasa, niyating amalga oshar ekan. Ha, o'qishga kiray deb niyat qilmoqchimisan? Yo'q, ana bu Chempionlar Ligasida Real yutsin deb shu yil. Ey, san bash on san otang san san ya har ey san bachagina borki, man yonimga kelsan, manga qara bacham, borandan shunday sachoq olasan, shunday daraxtni bo'g'ib olasan, qaytib Real demang. Ey, ket.